Allo. Assalomu alaykum, onajonim. Alaykum assalom, tinchmisizlar? Rahmat, o'zingizni ham sog'ligingiz yaxshimi? Ha, salomatmisan? Rahmat, o'zingiz ham kelayotgan bayramlaringiz bilan, onajonim. Rahmat, qizim, rahmat. Sizni yaxshi ko'raman, onajonim. Men ham yaxshi ko'raman, hammanglarni sevaman men, bolalarim. Baxtimizga uzoq umr yonimizda bo'ling, duogo'yim bo'ling. Ilohim, doim duodaman, asal qizim. Allohni yaxshilik kunlarini ko'rib, to'ylarida to'ylarda o'tirib, duoga bo'lib o'tirish edi. Dadangga ham, menga ham Alloh nasib qilsin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Bayramingiz bilan tabriklayman. Voy, rahmat, rahmat, rahmat. 42 yildan beri yonimda yurganingiz, azoblarga chidaganingiz uchun sizga katta rahmat. Doimo baxtimizga sog' bo'ling, bolalarni baxtiga. Ilohim. Doimo shu bahor gullariday ochilib, sochilib yuring. Sizam boringizga shukur. Meni anaqalarim, ijodiylarimga chidaganingizga rahmat sizga ham. Hammasi uchun rahmat. Berganing oliy ne'matim meni. Men sizni yaxshi ko'raman. Baxtimga sog' bo'ling, ilohim. Ha, tinchlik. Hech unaqa demas edingizda. Bayram munosabati bilan tabriklagim keldi. Mana shuncha yil, buyog'i 4 yil, buyog'i 6 yil, 10 yildan beri mana uyimizda xizmatimni qilyapsiz beminnat. Rahmat. Gap qaytarmaysiz, Xudoga shukur. Baxtimizga sog' bo'ling. Bolalaringizni ham katta bo'lib rohatini ko'ring, xo'p? Bo'pti. Tinch olinglar. Bilan qo'sha qarib yuring doim. Onasi. Bayram bilan tabriklayman. Rahmat, dadasi. Ha, bizni baxtimizga yaxshi, sog' salomat bo'lib, ko'p yillar bolalaring bosh bo'lib, yonimda yuravergan onasi, sog' bo'lgin. Birga yuring. Dadasi, sizni borligingiz o'zi men uchun katta bayram. Katta sovg'a. Hop. Bo'pti, bolalarning onasi tinch bo'lgin, salomat bo'lgin. Bo'pti, dadasi. Xo'p, Sog' bo'ling siz ham. Onasi, seni yaxshi ko'raman judayam. Rahmat, rahmat. Jonim, xonim, o'zimni ayolim. Ayo. Bayramingiz bilan tabriklayman. Sizni yaxshi ko'raman. Rahmat. Shu kungacha qanday yutuqlarga erishayotgan bo'lsam, sizni duolaringiz bilan bo'ldi, ona. Umring ko'p. Rahmat, aya, boringizga shukur. Onajonim, ko'zlaringdan nur bo'lardim, mehribonim, yo'llaringda gul bo'lardim. Набран несуществующий номер. Пожалуйста, проверьте и наберите снова. Dialed number does not exist. Check, please, and dial again. Bir vaqtlar bu telefon raqami hech qachon o'chirilmagan, hamisha telefonimga labbay deb javob bergandilar. Aziz farzandlar, hamisha onajoningizni borligida, hayotligida qadriga yeting. Hech qachon ularni qo'ng'iroqlari o'chmasin. Qachon qo'ng'iroq qilganingizda "Labbay, bolajonim" degan ovozni hamisha eshitish nasib qilsin hammalaringizga. Onagina senday yaqin do'st yo'q ekan.